Assalomu alaykum. Mana bugun 13 iyul, O'zmilliybank Payloq Bahodir tadbirkorlar bilan uchrashuv o'tkazyapmiz. Bizlarda mahalla bo'yicha "Biznesga birinchi qadam" kreditlarimiz bor. "Biznesga birinchi qadam" o'z o'zini band qilgan fuqarolarga 10 million so'mgacha 412 000 so'm to'lov, soliq to'lovi asosida 18 oyga 23 foizdan 10 million so'mgacha kredit beramiz. Keyin hatto 312-son kichik biznesni uzluksiz qo'llab quvvatlash dasturida 300 million so'mgacha kredit beramiz. 100 milliongacha begarov, 300 million so'mga oladigan bo'lsa, garov bilan 1 yildan oshgan tadbirkorlik subyektlariga beramiz hudud ko'chirish orqali. Tayloq tumani toifasiga qarab 22 foizdan to'g'ri keladi. Keyin hatto 210- qarorga asosan tadbirkorlik loyihalarini qo'llab quvvatlash orqali yoshlar bandligini ta'minlash uchun bizlarda "Kelajakka qadam" dasturimizda kredit ajratamiz. Bunda 31 yoshgacha bo'lgan talaba yoshlarga 14%, Markaziy bank asosiy stavkasi plyus 1% miqdorida 2 milliardgacha kredit ajratamiz. O'z o'zini band qilganlarga 18 oygacha olti imtiyozlar bilan 20 million so'mgacha kredit beramiz. Biror kimda savol bo'lsa, bersangiz bo'ladi.